Bu yilgi oltin to'pga kim haqliligini hozir ko'rib chiqamiz. Bu borada 5 ta futbolchi raqobatda: Muhammad Salah, Kilian Mbappe, Rafinha, Lamin Yamal va Usmon Dembele. Keling, ularni bu mavsumdagi natija va sovrinlari bilan tanishib chiqamiz. Muhammad Salahda Premier Liga chempionligi, APL to'purarligi va APLning mavsum o'yinchisi sovrini bor. Misrlik vinger bu mavsum 57 ta o'yinda 37 ta gol va 24 ta assist qayd etgan. Kilian Mbappeda oltin butsa, La Liganing oltin butsasi va La Ligada yil o'yinchisi sovrini bor. Striker bu mavsumda 60 ta o'yinda 43 ta gol va 5 ta assist qayd etdi. Rafinhada La Liga chempionligi, Copa del Rey, Ispaniya Kubogi va Chempionlar Ligasi to'purarligi bor. Futbolchi bu mavsumda 63 ta o'yinda 38 ta gol va 26 ta assistni qayd etdi. Lamin Yamalda ham La Liga chempionligi, Copa del Rey va Ispaniya Kubogi bor. Lamin bu mavsumda 60 ta o'yinda 19 ta gol va 26 ta assistni qayd etdi. Va ro'yxatimizdagi so'nggi futbolchi juda ko'pchilik tomonidan hozirgi paytda oltin to'p uchun asosiy da'vogar sifatida qaralayotgan Usmon Dembele. Liga 1 chempionligi, Fransiya Superkubogi, Fransiya Kubogi, Chempionlar Ligasi g'olibligi, Liga 1 to'purarligi va Chempionlar Ligasining mavsum o'yinchisi bor. Xo'sh do'stlar, sizningcha bu beshlikdan qay biri oltin to'pga loyiqroq? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. So.